Salom, qizlar, yaxshimisizlar? Bizni Besharig'imizda o'ta zamonaviy, qizlar uchun juda ham zo'r magazin topib qo'ydim. Sizlar bilan birgalikda обзор qilamiz. Bu yerda siz eng so'nggi trenddagi zamonaviy va nafis liboslarni topasiz. Har bir kiyim o'ziga ishonch, har bir obraz yangi kayfiyat. Siz bunga loyiqsiz. Yanada chiroyli ko'rinishga, yanada ishonchli bo'lishga. Endi esa o'z uslubingizni yangilash vaqti keldi. Lotus bilan har kuni porlang. Shoshiling, eng chiroyli modellar sizni kutmoqda. Hijobli opa singillarimiz uchun shunaqangi ajoyib двойка lar bor ekan. Qizlar, ko'rishlaring mumkin. Ishoninglar, bu kiyimlarni Besharig'da hech qayerda ko'rmaysizlar. Juda ham chiroyli ekan. Qizlarjonlar, zamonaviy qizlarimiz uchun shunaqangi asal koftalar ham bor ekan, ko'rishlaring mumkin. Narxi 199 ming so'm. Mana busini chiroyligini qaranglar, bu 180 ming so'm. Mana busi ham bor ekan, bu 220 ming so'm. Juda ham chiroyli. Buni, ishoninglar, hech qayerda ko'rmaysizlar. Bitta bo'lib kiyib yurasizlar. Qizlar, mana o'zim kiyib olgan futbolkani har xillaridan bor. Bunisi 145 ming so'mdan, bunisi esa 150 ming so'mdan. Manzil so'raganlarga, qizlarjonlar, Ishonchda ro'parasida manzilimiz, ikkinchi etajda. Qizlarjonlar, Lotus magazinni ichida atelye xizmatlari ham bor. Bemalol kelib kiyimlar tiktirib olsalaring bo'ladi.